Eshitding-ku, doktorlar foydasi yo'q deyishyapti. Xotining axir 5 yildan beri tuzalmas kasal. Buning ustiga uningga tug'ish ham mumkin emas. Uka, bilaman xotiningni yaxshi ko'rasan. Lekin ertami kechmi kelin o'ladi. Ha? Sani bo'lsa hayoting oldinda. Mana oyimga aytamiz, birorta yaxshi qiz toparlar, to'g'rimi oyim? To'g'ri, akang to'g'ri aytyapti. Ko'z ostimga olib qo'yganlarim bor bolam. Menga qara. Shu kasal xotiningni davolashga qancha pul sarflading, a? Men ham yordam berdim. Shuni orqasida qarzga botib ketding. Yig'ishtirib bunaqa karam sho'rvayni, oyi bir narsa deng. Qancha umr qolganini siz ham men ham bilmaymiz. Buni bilguvchi bor. Lekin shu qolgan umrini azobda o'tkazishni xohlamayman. Agar siz meni o'rnimda bo'lganingizda, menga o'xshab kutib o'tirmasdan allaqachon ajrashib boshqasiga uylangan bo'lardingiz. Aytgancha. Ketkizgan pullaringizga keladigan bo'lsak, xavotir olmang. Tiyinigacha qaytaraman, tushundingizmi? Ahmoq, men senga pul haqida gapirmayapman. Oyi. Nis xotiniga qo'shilib, Tomi ham ketib qopti. Sekin. Ahmoq, kelajak hayoting bor, bolalaring bo'lishi kerak. Nima? Menga o'xshagan bolalaring bo'lishini xohlamaysanmi? Ha?